Salom sizlar bilan men yangina videorolikga. Bugun biz shaxta oshnalarga narsalarga tushib bir narsa qilamiz-da, короче. Mayli, qo'lga kirib qoldim. Mayli. Endi biz shaxta topish kerak. Shaxta. Ha, aytishingiz mumkin, nima millioner nimaga shaxta kerak bo'lib qoldi? O bu bir videolaringda umuman shaxtaga tushmaydigan bo'lib tushmaysan deyishingiz mumkin. Lekin men endi shaxtaga tushib yurgim kelib qoldi. Artiya shunday youtuberlarga o'xshab ular ham shaxtada ishlaydi-ku. Ha do'stlar, bitta shaxtaga tushay dedim. Shunga shaxtaga tushibman. Joyida. Endi buni bu yerga va bu yerga qo'yamiz. Shungacha men tashqaridagi temirlarni ko'rib turaman. O'zim ko'zda bo'shadigan bu emas. Bu yerda ham yo'q. Mayli. Hay, nimaga shaxtadan qo'rqmay boshlading deyishingiz mumkin. Men bir vaqti do'stim bilan uylanib video ko'rgan bo'lsanglar kerak. Shu vaqtda do'stim aytdi, yur shaxtaga tushaylik, rudalar qazamiz dedi. Shunga men mayli dedim. Ikkimiz video boshimizda olib kelishdik. Agar shaxtaga tushmaysan, mojna beraman, mushtaga beraman dedi. Shunga mayli dedim. Shunaqa gaplar. Mana buni eritamiz. Endi kirka uzr, ingliz nima edi, ruscha gapirib yubordim. Uncha uzr. Mayli, erzing u ham tez so'z olaver. Endi bitta taxta qo'yamiz. Mayli, ikkita. Endi kutamiz. Baqirmaysan-chi! Mana hammasiga nima edi? Gaplamasang-chi, video ketyapti bu yerda. To'xta, gapirmay. Bu yerda video ketyapti. Bizmi? Yana baqiraman bu. Osqalachasini ikkiga bo'lib qo'yaman. Olma tushibdimi bu menga? Bu menga. Judayam zo'r hazil bo'ldi, lekin bu mayli. Pastga tushamiz. Nimaga pastga tushyapman? Menga nimaga kerak rosti? Bitta shaxta bo'ldi. Mana bu narsalarni ham olib qo'yamiz. Mabodo shaxtalar adashib qolsak deymanda. O'ngga kirarmi yoki chapgami? Har doim umidli bo'ladi, shuning uchun o'ngga kiraman. O'ngni ahvoli yomon. Mayli. Uchga bir bo'lsa ham narsalarni yoyaman. To'rtga bir. Hemen bu shaxtadan qochmasam bo'lmaydi. Qochmasam bo'lmaydi. Qochmasam bo'lmaydi. Ko'rdinglarmi do'stlar? Yuragim dupillab qoldi. Kuchini to'playmizda qochamiz. Mana shu yerda kuch to'playmiz. Do'stlar, u yer meni juda hayratga soldi. Shaxtaga Tushmasammikin, tushsammikin, temir topolmay tushsam. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi, men shaxtaga tushaman. Olma, olma, olma kerak. Yo'q, shu yerdan olma tushgan bo'lsa, yo'q, tushmabdi, tushmabdi. Agar bundan tushsa, haqiqiy mo'jiza. Mana bu yerda ham olma daraxti bor ekan. Endi yaxshilab chopamiz. Minecraft ustimdan kelyapti shekilli. Mayli. Yetarlicha kuchini ham to'pladik. O temir! Creeper! Creeper! Temir top portlamagan bo'lsa. Mayli, temir portladi. Do'stlar, men juda qo'rqyapman. Shaxtada bu yoqda dahshat ekan. Shunchaki. Yoki chapga kirsammikan? Yo'q, chapga kirmayman. O'ngga ishonaman. Shuncha o'ngga kiraman. O'ng yaxshi ekan. Yana temir topdim. Qochdim, qani. Bu serverda tushunmasam bo'lmaydi. Endi orqasidan boshqasiga kiraman. Obunachilar, judayam qo'rqdim. Qanday dahshatligini ko'rdim va sizlar o'lib qolgan bo'lardi. Yuragimda dupillab qolgan bo'lardi. Men chidadim, chunki yuragim dupillab qoldi ekan. Mayli, daraxt chopamiz. Mana endi daraxt chopib yashaymiz. Judayam zo'r temirlar bilan bo'lganda ham ketishga majbur bo'ldim. Shunchaki u yerda meni maxluqlar o'rab bordi. Mayli, shoxlarni ishlamaydi. Yaxshi, pastga tushib, toshlarga topib, hammasini yaxshi qilib ketganim yaxshi. Ustimdan kulasizlarmi? Ustimdan kulasizlarming bor. Ustimdan kulabdilar shekilli. Mayli. Bunday toshlar amidizlarni kovlaymiz. Amidizlarni kovlasak kovlabmasak. Yana ikkita kovlab olishim kerak. Endi 20 ta. Endi bu 15 ta tosh kovlaymiz. 20 ta mayli. Kovlaymiz. Mayli, o'tmay. Tonga tagida kovlaymiz. Yana tosh kerak. Tosh. Tosh degan ham ketadi. Yana bitta, atiga bittagina bittasi topsam bo'ldi. Bitta. Sindirsam desa bo'ladi. Ekran yaxshi ishlamay. Böyle telefon. Endi bu ham telefonda. Buni va buni. Kartoshka yesa bo'ladimi? Mayli, bitta tosh ortiqcha ekan. Buniyam qo'yaman. Buniyam, buniyam. Bo'pti, buniyam. Mayli, shaxtaga tushamiz. Nima qilardik boshqa? Demoqchi edim. Yana bir ikkita daraxt ortiqchasi bilan mayli. Shu duboyda doskaga aylantirmayman. Men uni ko'mirga aylantiraman. Nimaga shaxtadan ko'mir kovlamayapsan deyishingiz mumkin. Lekin u shaxtaga tushishi bitta ko'p ko'ringanda temir bilan tez bo'ladi. Chiqsangiz yoqadimi? Albatta yo'q, yoqmaydi. Shuning uchun mayli. Sakkizta daraxt bor. Endi bu ham erishi kerak. Deyishim bilan bu shu zahoti erib qoldi. Shuncha narsani ortiqchasini olib ketmonga nima kerak? Lapatka kerak, lekin uncha emas deb o'ylayman. Shunga sal ko'p. Obunachilar, video ham cho'zilib ketgandir. Mayli, men aytgan narsalarimni qilolmadimmi? Zato ikkita shuncha o'ynadim, to'g'rimi? Videoga like, video yoqqan bo'lsa videoga like, kanalga obuna bo'l. Esdan chiqmasin, sizlar bilan men milliarder bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr.